Localization Manager skriptimizni yozishni boshlaymiz. Hozircha bizga update kerak emas. Hop. Private dictionary. Demak, ID'miz string bo'ladi. Sababi human readable bo'lganligi uchun, ya'ni odam o'qiy olishi kerak ID'ni. Shuning uchun string qilib oldik. Value ham string bo'ladi. Localized text. Public void load localized text string yoqqa file name. Bu file name deganda nima? Qaysi file name nazarda tutilyapti? Streaming assets folderimizdagi mana shu file name nazarda tutilyapti. Ya'ni bu file ichida text bor. Ana o'sha text mana bu yerga kelib tushadi. U tekstimiz JSON faylda turibdi. Bu yerga esa string tipida kelib tushadi. JSON fayli ichida turgan hamma text string tipida mana shu metodimizga parametr bo'lib tushadi. Endi localized text ga biz nima qilamiz? New dictionary. To'g'rimi? Dictionarydan obyekt olishimiz kerak. Hop, string va yana string. Hop. Demak, dictionarydan obyekt oldik. Endi string file path. Boya aytgandik, biz o'sha JSON file streaming assets folderi streaming assets degan folder bu Unity'ni build versioniga tegishli emas, balkim alohida folder bo'lib turadi. Shuning uchun biz unga access qilishimiz kerak. Access qilish uchun qanaqadir path, qanaqadir yo'l bo'lishi kerak. Aynan mana shu folderga ana shu folderga adres topishimiz uchun biz unga o'sha boya aytdik, application streaming assets path degan property dan foydalanamiz dedik. O'sha property dan hozir foydalanamiz. Path chiqmayapti. Hozir using system evo. Endi chiqadi mana shu. Endi chiqdi. Xo'p. Nima edi? Application yo'q. Nima edi nomi?
pass combine string pass application dot streaming assets pass. File name. Yani streaming assets pass yani mana shu faylga biz adresini file passga berib qo'ydik. Tushunarli bo'ldi menimcha. Mana shu streaming assets folderining ichida turgan faylga bo'lgan adresni biz file passga berdik. Ya'ni mana shu string tipida file pass variable'imizda qanaqadir adres turibdi. O'sha JSON fayllariga murojaat qilish uchun. Xo'p, endi if tekshirib olishimiz kerak. Fayl bormi, yo'qmi? Exists file path string data as JSON thing file read all text file path agarda file path mavjud bo'lsa data as JSON ga file read all text file path localization data load data equal JSON utility from JSON localization data as JSON. Yani datani JSON fayldan localization data ga berdik. Else bo'lmagan narsa deydi, avtomatik chiqazib qo'yadi tabiiy. Debug.error log error mana log error bo'lsa log error file cannot find passivda yozishimiz kerak. Xullas o'zbekcha yozib qo'ya qolaylik. Fayl topilmadi. Endi biza anaqa qilishimiz kerak. Dictionaryga qo'shib qo'yishimiz kerak. Lokalizatsiya qilingan datani dictionaryga qo'shib qo'yishimiz kerak. Buning uchun for
int equal teng 0 e kichik load data item length e++ localization text mada dictionary'imizda text ekan. Add load data item e virgül load data item e value 2 qolib ketdi. Nuqta virgül dictionary'ga qo'shib qo'ydik bu kod orqali. Endi Ctrl S save qilamiz skriptimizni. Bu yerda empty create empty localization skriptimizni beramiz va bu yerda ikkita button bor edi. English button, text, English button. On click degani bor edi. Mana ekan. Bitta narsa qolib ketibdi yana. Xo'p. Debug log o'qildi tekshirish uchun. Skript ishlamayapti tekshirish uchun. Xo'p, English buttonga biza on click function localization manager dan localize text shuni load localize text da mana shu. Endi bu yerga fayl nomini yozib qo'yishimiz kerak. English buttonga English qo'yamiz. Qo'ymasak ham fayl nomini kiritib ketishimiz kerak. Shotga JSON yozish esdan chiqmasligi kerak, chunki JSON fayl. Xuddi shu amaliyot nemis tili uchun ham bajariladi. Localization Manager
JSON hop, endi nima qilamiz? Menimcha bo'ldi. Endi tekshirib ko'ramiz, skriptimiz ishlayaptimi yo'qmi. O'qildi. O'tdi, o'qildi, chiqdi. Endi nemis tilini tanlaymiz keyingi safar. O'qildi, mana 2 marta chiqdi.